koşunu hazır mənə işləmizdir, siz bilən bir də səniyimiz. Dünyaya gələdigən ballarının 90% mütəxəssislərə bağlıq. Yaş ayırıb, hazır ki payıdı da 10 da yaş ballardan kəmədə 5 yaşda çöymaqdır. Xatırları ya ayollar kelişədi, mən çöygə, suğə oku verəmən, şunların yolları açılıb getişirəm. Kendiniz hayatlıq bilmək üçün siz, mən təsbib deyib görürəm. Cəmiyyət xəvətində rol verəyətkən vaqiyyə xadisələr, öz içimini kütüyətkən müəmmalər, xəl edilmiş lazım bulgən vəziyyətlərgə öz etibarını xərətkən Niyah Telejurnalı efirdə. Assalamu aleykum. Yaqın 30 dəqiqə davamıda en qızıq, en dolzarb və en əhəmiyyətli məsələlər fəqat biznin telejurnalda. Məlumatlarga ko'ra, birgina diskka 100 ta qo'shiq jamlash mumkin. Ammo ularni xarid qilayotgan vaqtimizda qo'shiqlarning matni, klipning mazmuniga aksariyat hollarda e'tibor bermaymiz. Umida qo'shoq va mavzuni davom ettiradi. Yaxshi qo'shiq ham insonni madaniy hordiq chiqarishini ta'minlaydi. Agar unda insoniy tuyg'ular ulug'lansa, ona vatanning tinchligi, obodligi, kishilarning mehr-muhabbatlari madh etilsa va musiqasi ham maromida bo'lsa. Biroq 13 yoshli Mardonbek Qahramonovning tinglayotgan qo'shiqlari uning fikricha eng ma'quli, ya'ni o'ynoqi va sho'x bo'lishi lozim. Musiqasiga, yana kliplariga ahamiyat berib, shu ashulalarni eshitaman. Keyin shu mas'ul eshitayotganingda biror tushib matniga yo nima deyotganiga ahamiyat qaratasanmi? Yo'q, uncha ahamiyat qaratmayman. Ko'proq shu musiqasi bilan klipi chiroyli chiqadi, shunga ahamiyat beraman. Mardonbek qaysi qo'shiqni tinglashi uning xohishi, biroq bugun biz kattalar farzandlarimizni san'atga befarq emas, o'qishdan charchagan vaqtlarida mayli oz bo'lsa-da hordiq olsin degan tushunchalar bilan ularni bugun ommaviy madaniyatni salbiy ko'rinishlarini targ'ib qilayotgan yengil-yelpi qo'shiqlar va ularga olingan mazmunsiz tasvirlar bilan yoshlar hayotiga kirib borayotgan ayrim qo'shiqchilarni ular uchun eng yaxshisi bo'lib qolishiga xizmat qilmayapmizmikin? Ularni ma'naviyatiga hozir o'sayotganlarga ko'proq yomon ta'sir qiladi-da. Yomon ta'sir qiladi. O'shaning uchun tushuntirib, mana o'zimizni milliy musiqalarni, milliy estradalar o'z bor, o'shalarni eshitishini xohlayman-u, lekin buni ham chegaralab qo'ya olmaymiz. Bugun ming afsuski, ana shunday taqlid usulida va ko'chirmachilik bilan mazmunsiz aytilayotgan qo'shiqlarni tinglovchilari aksariyat yoshlarni tashkil etadi. Mana qanaqa bori? Nima edi? Jumagulmida qizim? Ha, Jumaguli. Hamma shular yaxshi. Klassik ashulay deganlar yoqadi menga. Ani 1 2 3 4 deb aytadiganlar umuman menga yoqmaydi. Mani matrasi hech narsasi yo'q uni. Yoshlar ham yaxshi qo'shiq aytadi. Chiroyli, sifatli, yaxshi. Hozirgi zamonaviy qo'shiqlar hammasi chiroyli, menimcha yoqadi. Men matniga ko'proq e'tibor beramanda. Masalan, har xil ashulalar chiqyapti. Ularni anaqasiga tushunmaydi. Bir xillari masalan, tushunarsa ashulalar aytadi. Hozirgi kunda yoshlarning ko'pchiligining so'zlari oddiy gaplardan iborat. Men seni yomg'ir ostida kutib qoldim. Men seni ko'rib qoldim, sevib qoldim. Bu oddiy, juda ham oddiy gap. Bir xillarida ma'no matrasa degan narsa yo'q. Mazmuni yengil, yelpi qo'shiqlar. Erta tong yaxshi kayfiyat bilan ishga otlanar ekansiz, transportga chiqishingiz bilan beixtiyor yangrayotgan ohang diqqatingizni tortishi tabiiy. Bir necha yillardan beri shahar ko'chalarida hamyurtlarimizni o'z manziliga eltib qo'shiqqa hissa qo'shayotgan haydovchi Shuhrat aka ham yoshlar orasida ommalashgan birgina qo'shiqni misol tariqasida e'tibor berib tinglashimizni va qo'shiq so'zidagi yana degan jumlani sanashimizni taklif qildi. Ha, mana shu qo'shiqni hozir mana eshitamiz-da, siz bilan birga sanaymiz. Mana yana degan so'zini necha marta qaytarishimiz mana guvoh bo'lamiz. Mana mana shu musiqani ham eshitsiz bir 150 marta shu yana degan so'zni bir qaytargan. Undan nimasini eshitadi bu yoshlar bilmadim meni. Xo'sh, bundan qanday mazmun anglash mumkin? Xonanda nima demoqchi bo'lganligini ham hatto tushunib bo'lmaydi. To'g'ri, bunda klip va qo'shiqlar boshqa mamlakatning o'ziga xos usuli yoki yo'nalishi bo'lishi mumkin.
Biroq bizning yurtda yuqorida aytganimizdek azaldan insoniylik tuyg'ular, mehr-muhabbat, sadoqat, ota-ona, tinch osuda kunlar, shukronalik kabi tushunchalar ulug'lanadi. Shuning uchun ham bo'lg'usi xonandalarga O'zbekiston Davlat konservatoriyasida ularga malakali ustozlar tomonidan amaliy va nazariy bilim beriladi. Bitta estrada xonandasini tarbiyalash uchun kamida 10 yil vaqt kerak. O'shaning uchun professional estrada xonandani tarbiyalash uchun juda mashaqqatli mehnat kerak. Ovozini, diapazonini to'liq bo'lish uchun guruhlarning qo'shiqlari ko'pincha 3ta notadan iborat. 3ta, 4ta, 5ta ko'pi bilan. Ovozi ustidan ishlanmagan. Keyin ular rep qo'shadi o'sha qo'shiqlariga. So'zlari ham, musiqasi ham professional darajada emas. Ovozi ham professional darajada ishlanmagan. O'shaning uchun bu narsaga menimcha juda jiddiy qarash kerak. Chunki bo'lajak O'zbekiston estrada san'ati rivojlanish kerak. Qanaqadir ruhiy tarbiyalash kerak ijodi bilan. O'shaning uchun she'riga juda katta ahamiyat berish kerak. Musiqani darajasiga, musiqani mazmuniga, ijrosiga. Texnika rivojlangan bo'lgani uchun ular aranjirovkani tez qilishyapti. Keyin musiqani u yoqdan bu yoqdan olib, qo'shib, shu bilan u qo'shiqni siz eshitsiz, u ana qo'shiqqa o'xshab ketyapti, bu qo'shiqqa o'xshab ketyapti deb o'tirasiz. Keyin she'rini ma'nosini nazar solsangiz, bitta so'z 15 marta qaytariladi misol uchun. Albatta yoshlar ongiga insoniylik tuyg'ularini ulug'lovchi tushunchalarni solish uchun matn purhikmat so'zlar bilan yo'g'rilgan bo'lishi lozim. Endi berilayotgan, eshitilayotgan qo'shiqlardagi so'zlar noo'rin ishlatilganligi uchun albatta tarbiyaga noo'rin ta'sir qilishi bu mana ko'rinib turibdi. Chunki keyingi eshitgan yoki havaskor shoir yoki havaskor xonanda demak shunaqa aytsam bo'lar ekan yoki shunaqa yozsam bo'lar ekan mana eshitishyapti-ku degan bir salbiy yo'nalish boshlanib qoladi. Bolalarni, yoshlarni, o'sib kelayotgan shu o'smirni ongiga salbiy ta'sirlardan saqlashimiz kerak-da bu qo'shiqlar yaratishda ham. Bugun Mardonbek va uning do'stlari eshitayotgan qo'shiqlari barchasi ular orasida shunchaki xonandalarning tashqi ko'rinishi, musiqaning o'ynoqligi bilan ommalashgan. Buni Mardonbek ham ko'p kuzatgan. Hozir shu ashulani eshitish bilan birga ashulani aytayotgan shu ummon guruhiga o'xshab taqlid qilishadi. Shunday musiqalarni telefonlarda, kolonkalarda eshitib yurishganda qo'llarini bo'lmag'ir, o'zbeklikka mos kelmaydigan qiliqlar qilishadi-da shu. Mardonbek ertangi kunini yuksak ko'rinishlarda tasavvur etadi. Shu bois maktab darsliklarini puxta o'zlashtirishga intilmoqda. Milliy qo'shiqlar o'zbek millatining madaniyati, urf-odatlarini ifodalabgina qolmay, ma'naviyatimizni qanchalar yuksak ekanligini ham ko'rsatadi. Shu sabab ham millatimizning kelajagi sanalayotgan yoshlarni mafkurasiga ta'sir qiluvchi har qanday omildan ularni saqlashimiz lozim. Umid Qo'shoq Hojirbek Kamolov, Nigoh uchun maxsus. Inson salomatligini ta'minlash uning hayotini asrab qolishda tibbiyot xodimlarining o'rni beqiyos. Xususan yangi chaqaloqlar haqida so'z ketganda ham aytish mumkinki, ular avvalo tibbiyot xodimlarining nazoratida bo'ladi. Shunday ekan, ularning kelasi hayotlari ma'lum ma'noda tibbiyot xodimlarining malakasiga bog'liq. Olingan ma'lumotlarga ko'ra, istiqlol yillarida O'zbekistonda bolalar o'limi qariyb 3 barobarga kamaygan. Mutaxassislar zamonaviy tibbiy uskunalarning tibbiyotga keng qo'llanilayotgani bilan bir qatorda neonatolog mutaxassislarga berilayotgan e'tibor kuchayotganligi bois bu kabi natijaga erishilayotganligini e'tirof etishadi. Xo'sh, neonatologiya qanday kasb mamlakatimizda bu soha xodimlari yetarlimi? Ularning malakasi qay darajada? Lavhamizda aynan shu kabi savollarga javob qidirishga harakat qildik. Bundan 22 kun oldin Respublika Perinatal Markazida Alina Dubrovina 26 haftalik homilasini dunyoga keltirdi. Og'irligi 800 gram bo'lgan 6,5 oylik chaqaloqni hayotda yashab qolishi uchun neonatolog mutaxassislar bor tajribalarini ishga solishdi.
Men farzandimni dunyoga keltirganimda u juda og'ir ahvolda edi. Shifokorlarning yordami bilan uning sog'ligi ancha yaxshi. Bugungi kunda u o'zi nafas olyapti. Uning kundan kunga yaxshi bo'lib borayotganini ko'rish menga katta baxt. Men barcha shifokorlarga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. O'tgan asrning 90-yillarida alohida kasb sifatida tibbiyotga kirib kelgan neonatologiya mutaxassislari chaqaloqning 28 kungacha bo'lgan davrdagi xavfli belgilarni aniqlash va davolash bilan shug'ullanadi. Neonatologlarning vazifasi bu perinatal davrdagi o'zgarishlarni, patologik o'zgarishlar bo'lsa, vaqtida uni aniqlab, davo muolajalari olib borsa, hech qanaqa asoratlar bo'lmaydi. Layla Ismoil va Toshkent shahridagi 5-to'g'rixonada qariyb 10 yildan ortiq neonatolog vazifasida faoliyat ko'rsatadi. Erta tug'ilgan, vazni kichkina va turli xavfli belgilari bo'lgan chaqaloqlarga tashxis qo'yish va davolash uning asosiy vazifasi. Bizda shunaqa hodisa bo'ldiki, bola dunyoga keldi. Chala yetilmagan bola 837 grammli. Bolani bittagina yuragini tuk-tuk eshitilsa ham biz bu bolaga bu bolani tirik tug'ilgan albatta bu hayotda yashashga qodir inson o'rnida ko'rishimiz kerak. Shifokorlarning mehnati, ularni parvarishi orqali yashab hozirgi paytda 2 yoshli qizaloq bo'lib yuribdi. Biz bundan juda ham xursandmiz. Ma'lumotlarga ko'ra, dunyoda tug'ilayotgan chaqaloqlarning 10% tez yordamga muhtoj bo'lar ekan. Dunyoga keladigan bolalarning 90% mutaxassislarga bog'liq. 10% bo'lishi mumkin biz qaytara olmasligimiz bu tuman nuqsonlar bilan tug'iladigan chaqaloqlar. E'tiboringizni ma'lumotlarga qaratamiz. Bugungi kunda O'zbekistonda tug'ish yoshidagi ayollar soni 8 million 400 mingni tashkil etadi. O'tgan 2012 yilda O'zbekiston bo'yicha 588 209 nafar chaqaloqlar dunyoga kelgan. O'zbekistonda neonatologlar soni 1448 nafarni tashkil etib, 10 ming nafar chaqaloqqa 23 nafar neonatolog, aniqrog'i har 435 nafar chaqaloqqa 1 nafar neonatolog to'g'ri keladi. Bu kammi yoki me'yoridami? Mutaxassislar bu borada shunday fikr bildiradi. Bir xil joylarda pediatrlar yoki neonatolog uyida bo'ladi, chekka-chekka joylarda. Bir xil joylarda yetmaydi. Samarqand viloyatining Qo'shrabot tumanidagi tug'ruxonada 2012 yil 2596 nafar chaqaloq dunyoga kelgan. Tug'ruxonada esa bir nafar neonatolog bo'lib, kechasi chaqaloqlarga qarovchi neonatolog navbatchiligi tashkil qilinmagan ekan. Buning asl sababi mutaxassislar kam. Faqat navbatchilik tashkil qilinmagan chaqaloqlar uchun shu problemamiz bor. Bu borada tug'ruq kompleksi bosh shifokorining fikrini eshiting. Navbatchi neonatologlar bilan ta'minlanishi kerak. Yana bizga ginekolog mutaxassisi yetishmaydi. Bizda bitta neonatologimiz bor, ikkita akshir ginekologimiz bor tug'ruxonada, tuman bo'yicha 7 ta akshir ginekolog bilan ta'minlangan. Bitta har bir qovupimiz 25 ta qovupimiz bor, 25 ta qovupimizga akshir ginekolog bilan ta'minlanish kerak, yetarli emas. Samarqand viloyatlarida, Jizzax viloyatlarining uzoq tumanlarida, Qoraqalpog'iston Respublikasining Mo'ynoq, Taxtako'pir, Qarauziyak rayonlarida neonatologlar albatta yetishmaydi. Lekin ushbu neonatologlarni tayyorlash masalasiga O'zbekiston Respublikasi Sog'liqni saqlash vazirligi o'zining diqqat e'tiborida bo'lib, bugungi kunda bu mutaxassislarni umumiy pediatr shifokorlardan tayyorlash, har bir neonatologni, har bir tibbiyot xodimini 5 yilda bilimlarini oshirish bu Sog'liqni saqlash vazirligining buyruqlarida belgilangan. Mutaxassislar bu kasb o'ta mas'uliyatliligi bilan birga murakkab ekanligi haqida gapiradi. Kattaroq bolalarimizga qator o'rgatganini aytib ko'rsatib bera olsa, chaqaloqlar afsuski bu narsalarni ko'rsatib bera olmaydi, faqat yig'isi bilan, ba'zida balkim yig'lamasligi bilan ham ahvolini og'irligini bildiradi. Bu mutaxassislik juda ko'p bilim talab qiladi. Bu sohada mutaxassislarning malakasi ham muhim masala hisoblanadi. Toshkent malaka oshirish institutida har yili 300 dan ortiq neonatolog mutaxassislar o'z malakasini oshirishadi. Hozirgi kunda barcha viloyat tug'ruxonalarimizni yangi neonatologik jihozlar bilan ta'minlangan. Yangi kelgan tibbiy uskunalarni ishlatishda neonatologlarimiz ozroq qiynalishmoqda va men o'ylaymanki, mana shu o'quv jarayonida shu narsalarga alohida e'tibor qaratishga harakat qilamiz. 11 yildan beri
neonatolog bo'lib ishlayman. Shu o'qish bombaynida shunday narsalarni o'rgandiki, 3-5 zonani og'ir zonaligini shekka kelib o'qib shu darajaga yetdimki, ash qo'l bilan kafti chaqaloqlarni sag'ayishiga qarab turib, chaqaloqda og'irlik belgilari borligini his qildim. Olingan ma'lumotlarga ko'ra, ba'zi rivojlanayotgan mamlakatlarda neonatolog mutaxassislar bilan ta'minlash 27% tashkil etsa, rivojlangan mamlakatlarda bu ko'rsatkich 95% tashkil etadi. Agar Samarqand viloyatining Qo'shrabot tumanidagi tug'ruxonada tug'ilayotgan chaqaloqlarning 2,5 mingtasiga bir nafar neonatolog mutaxassis to'g'ri kelayotganligini hisobga olmaganda, bu borada shahar markazlaridagi tug'ruxonalarda ahvol ancha yaxshiligini kuzatish mumkin. Respublika perinatal markazida o'tgan yili 600 nafar erta tug'ilgan nimjon va kasalmand bolalarga malakali neonatolog mutaxassislar yordam ko'rsatib, ularni sog'lom hayotga qaytargan. Qahramonimiz Alina Dubrovina ham aynan shu neonatologlar yordamida farzandini kun sayin o'zgarib borayotganini quvonch bilan aytadi. Bu kasb hayotini mazmuniga aylangan Laylo Ismoilova esa har bir chaqaloqning dunyoga kelishini hayajon bilan kuzatishini, lozim bo'lsa ularga tibbiy yordam berayotganini, sog'lom tug'ilgan chaqaloqlarni onalari qanday oziqlantirmoqda, bu borada ayollarga berayotgan maslahatlariga guvoh bo'ldik va bu kasb nihoyatda mas'uliyatli va zavqli ekanini his qildik. Ammo neonatologiya nisbatan hali bir muncha yangi kasb bo'lganligi bois, ayniqsa viloyatlarning chekka hududlarida bu borada muammolar borligi ko'zga tashlanmoqda. O'ylaymizki, inson sog'ligi, baxti, saodati bilan bevosita uzviy bog'liq bo'lgan bu sohadagi mavjud muammolar o'z yechimini topadi. Biz esa bu mavzuga yana qaytamiz. Ruxsora G'afurova, Akbar Ergashev nigoh ko'rsatuvi uchun maxsus tayyorlandi. Poyabzal chiroyli va qulay bo'lishi lozim, ammo ayrim kishilar borki, ular uchun faqatgina poyabzal qulay bo'lsa, shuning o'zi kifoya. Yassioyoqlik kasalligiga chalingan bemorlar poyabzal tanlashda aynan qulaylikka birinchi bo'lib e'tibor qaratishadi. Ma'lumotlarga ko'ra, bu kasallikka kishilar maktab yoshida chalinishadi. Kasallikni davolash va profilaktika ishlari. Ushbu kasallikning oqibatlari xususida Jahongir Egamnazarov mushohada yuritadi. Ellik yoshni qoralagan Rustam Davlatyorov hayoti davomida turli sohalarda faoliyat ko'rsatib, hozirda nafaqada. Yaqinda u oyog'idagi kuchli og'riq bilan ortoped qabulida bo'ldi. Ma'lum bo'lishicha, u yassi oyoqlikdan o'zi bilmagan holda aziyat chekayotgan ekan. To'satdan mana shu bo'lib qoldi, oyog'im yurmay qoldi. Yursam dotlab, boshi o'tirib qoldi. Shu oyog'im yurmay qoldi, o'ng oyog'im boshi yurmay qoldi. Lekin vaqtli kelmaganimni o'zimga sezildi. Mana hozir endi hayyumasimdan qo'yishma u sezildi. Yassi oyoqlik oyoq kasalliklari ichida eng ko'p uchraydigan xastaliklardan. Kasallikning dastlabki belgisi shundaki, oyoq tez toliqadi, tagi og'riydi. Mazkur kasallik tashxisi qo'yilgan bemorlarga darajaga qarab, maxsus patakilarni poyabzalga o'rnatilishi tavsiya etiladi. Nig'matilla Qodirov Toshkent shahridagi ortopedik poyabzallar ishlab chiqarishga ixtisoslashgan korxonaga rahbarlik qiladi. Uning aytishicha, mahalliy poyabzal ishlab chiqaruvchilar tomonidan yassi oyoqlikning profilaktikasini tashkil etadigan maxsus pataklarning qo'yib ishlab chiqarilishi yassi oyoq kasalligi bilan aziyat chekayotgan yurtdoshlarimizning sonini kamaytirishga xizmat qilarkan. Hozir kunda O'zbekistonda ishlab chiqarilayotgan poyabzallarda ko'pchiligida yassi tomonlikka qarshi bo'lgan talik yo'q. Ishlab chiqarayotgan korxonalarimiz shuni o'zining korxonasida shuni yo'lga qo'ysa yaxshi bo'lardi. Chunki ko'pchilik bolalarda, farzandlarimizda yassi tomonlikka qarshi bo'lgan tomonlik yo'q. Chetdan kelayotgan narsalarda o'sha Xitoy bo'ladimi yo bir qanaqadir ikkinchi davlat bo'ladimi, bu kelayotgan davlatlardan kelayotgan narsalarga kafolat berib bo'lmaydi. Chunki asosiysi u yerda ishlatilayotgan mahsulotlarning asosiysi suniy charmdan tayyorlanadi. Ortopediya sohasida 45 yillik tajribaga ega Islom aka Uvaliyevning aytishicha, yassi oyoqlikda inson tanasi nafaqat toliqadi, balki qon aylanish tizimiga ham jiddiy ta'sir ko'rsatar ekan. Oyoq og'riydi. Bel og'riydi. Bundan keyin o'zini yaxshi his qilmaydi.
krova bir kan aylanışı pasayadı. Respublika Sog'liqni saqlash vazirligi qoshidagi Travmatologiya va Ortopediya ilmiy tekshirish institutining katta ilmiy xodimi, bolalar ortopedi Iftixor Qodirovning ta'kidlashicha, bugungi kunda yassioqlarga tavsiya etiladigan pataklarning yangi turdagi ko'rinishlari ham mavjud ekan. Ayni damda bu yerda zamonaviy tibbiyot texnologiyalari yordamida yassioqlar ko'rigi tashkil etilgan. Yassioqlarning o'zi ko'p kasalliklar tufayli, boshqa kasalliklar, raxit, gipermobil sindrom, anemiya, bo'qoq kasalliklari natijasida paydo bo'lishi mumkin bo'lgan holat hisoblanadi. Yassioyoqlikni ikki turi mavjud bo'lib, biri bo'ylama yassioyoqlik bo'lib, ikkinchi turi esa kundalang yassioyoqlik turi hisoblanadi. Bo'ylama eng ko'p tarqalgan yassioyoqlik turi bo'lib, hozirgi paytda 10 ta yosh bolalardan kamida 5 tasi uchraymoqda. Butunjahon sog'liqni saqlash tashkilotining ma'lumotiga ko'ra, Yevropa aholisining 60% yassioqlikdan aziyat chekadi. Ushbu ko'rsatkich Amerika Qo'shma Shtatlarida 80% ni tashkil etarkan. Yassioqlik ko'p kasalliklar natijasida paydo bo'ladigan narsa. Asosiy sababini yo'qotmasdan turib, yassioqlikni yo'qotib bo'lmaydi. Ortopedik moslamalar o'zi 3 yoshdan keyin berilgani ma'qul. 3 yoshgacha mana shu oyoq panjasi rivojlanadi. Bemorlarning 70% viloyatlardan kelmoqda. Noto'g'ri o'z vaqtida davolanmasdan yoki noto'g'ri davolanib o'sha yerdan kelayotgan bemorlarning 70% viloyatlardan kelyapti. Mana shu 2013-yilda biz respublika bo'yicha yassioqlikni jadalligini aniqlamoqchimiz. Mutaxassislarni teoretik bilimlarini oshirishimiz zarur. Lola Sattorova o'zining nevarasida yassioqlik haqida ma'lum qilayotganiga erta e'tibor qaratdi. Hozirda ular shifokorning doimiy e'tiborida. Ko'p harakatchan ko'p bolalar o'zi. Kechasi oyog'ini tap-tap tashlaydi, massaj qiling dedi. Shundan bildik. Og'rib chiqa ekan, kunduzi o'zi bildirmaydi bola. Hozir yaxshi, Xudoga shukr. Har qanday kasallikni davolashda uni erta aniqlash va o'z vaqtida unga qarshi profilaktik tadbirlarini olib borish muhim sanaladi. Bu borada oila, ta'lim muassasalari va keng jamoatchilik hamkorligi ahamiyatlidir. Farzandimizning tomog'i og'risa yoki istimasi ko'tarilsa, uni darhol shifokor qabuliga olib boramiz. Biroq ko'rib turganingizdek, yassioqlik sekin va yashirin kechadi. Shu boisdan ham uning asorati biroz keyinroq seziladi. Maslahatimiz vaqtni boy bermay, shifokor qabuliga shoshiling. Jahongir Egamnazarov, Shezodbek Razzaqov, Nigoh axborot tahliliy dasturi uchun. Insonlar borki, ular o'z taqdirlari inom etgan noz-ne'matlarga shukrona qilib yashashga intiladilar. Ularni azizlaydilar, e'zozlaydilar. Ammo shunday insonlar ham borki, ular insonlar taqdirini bilmay turib, ularni mana shunday qora xilvatxonalarga, taqdirning chirkin yo'llariga yetaklaydilar. Ular xalq tili bilan aytganda folbinlardir. Xo'sh, ularning faoliyati qanchalik qonuniy? Bu haqda Elyor Guruglyev mushohada yuritadi. Olingan ma'lumotlarga qaraganda, dunyodagi barcha etnik xalqlar tarixida folbinlik alohida ahamiyat kasb etadi. Garchi barcha samoviy dinlarda o'zgalar taqdiri bilan bog'liq ma'lumotlarni oshkor qilish, bashoratchilik va buyuk yaratuvchiga bo'lgan ixlosga ta'sir o'tkazib, ongni boshqarish taqiqlangan bo'lsa-da, muayyan ruhiy holatdagi insonlar ularga ko'p murojaat etadi. Avvalo, o'ziga ishonchning bo'lmaganligi, ichki qo'rquv, xavotirning kuchliligi hamisha bezovtalik, ichki bezovtalik bu insonlardan najot qidirishga olib kelar ekan. O'zlari bu shu paytda qanaqa qilib shu muammoni hal qilishni yo'lida hech qancha pul bo'lsa-da, qancha o'sha iqtisodiy ahvol qanaqaligiga qaramasdan mana shu folbinni oldi. O'zlari ham borib qolganlarini his qilmaydi. Psixolog so'zlaridan so'ng bir guruh yurtdoshlarimiz orasida so'rovnoma o'tkazib ko'rdik. Garchi suhbatdoshlarimiz folga ishonmasliklarini ta'kidlashayotgan bo'lishsalarda, allanechuk xavotir va folga nisbatan moyillikni kuzatish mumkin edi. Folchiga borishdan qo'rqaman. Biror haligiday gapni aytib qo'ysa, men ham o'zimga qattiq olib, o'zimni qiynab yurishim mumkin. Undan keyin keladigan balaqaza bo'lsa, aytmay kelavergan ma'qul. U o'zini ichidan to'qib turib, bu narsa bo'ladi deb ishontiradi, lekin bu narsaga ishonish kerak emas. O'sha odamlarni gipnoz qilib qo'yadi.
Biror marta murojaat qilganmisiz falchiga? Men bir falchiga murojaat qilganimda pulimni olib qo'yganman ishdan chiqib. Sen ham ishonmayman. Folga borma, folsiz yurma degan naql bir eshitishda juda katta mazmun kasb etayotgandek tuyuladi. Biroq bu folbiniga murojaat etish kerakmi, yo'qmi degan savolga javob bera oladimi? Ana shu mujmallikka oydinlik kiritish maqsadida yana yurtdoshlarimizga murojaat etamiz. Endi shunaqa folchilar bor, odam umuman hayotini o'zgartirib yuboradi. Arzimagan gaplarni, eri to'g'risida, ili oilasi to'g'risida. Folga bolam ishonish kerak emas. Unda shirk keltirgan bo'lib qoladi. Xudoga ishonmagan bo'ladi. Mendan ko'pchilik o'rtoqlarim so'ragan, shu folga borish yaxshimi yo'qmi dedi, lekin men albatta yo'q deb javob beraman. Maqolamiz yo'qoldi bitta odam. Folburga borishdi. Palonchada yuribdi dedi. Uni 8 oy qoldi o'lgan ekan. Farzandi o'g'il qizligi bo'lish uchun folchiga borish shart emas. Men lekin folbinga ishonmayman. E'tibor bergan bo'lsangiz, barcha suhbatdoshlarimiz fol va folbiniga ishonmasliklarini ta'kidlashmoqda. Biroq bu degani, hech kim toli va kelajagi haqida bashorat qiluvchilar ostonasiga qadam bosmaydi degani emas. Odamlar hamisha boshqalar nazarida obro'li, e'tiborli, hurmatli, muammosi yo'q bo'lib ko'rinishga xohish istak bildirishadi, shuni harakat qilishadi. E'tiqodsiz odam ekan bu degan munosabat bildirmasliklari uchun ham mana shu narsani yo'q, men ishonmayman, ya'ni men o'z muammolarimni o'zim hal qilaman deydi. Albatta folbinga ishonib hayotda katta yo'qotishlar ko'rgan va yoki xonadonida notinchliklar yuzaga kelgan oilalar ham yo'q emas. Ayniqsa bitta bashorat uchun bor budini ko'kka sovurganlar haqida ham kimdandir eshitganmiz. Ismi sharifini shartli ravishda o'zgartirgan suhbatdoshimiz Xolida aya esa folbinlikda shunchaki faoliyat emas, balki ilohiy xususiyat deb biladi. Shu bois ham uni bir kunda hech yo'qsa 20 kishi yo'qlab keladi va o'z taqdiriga oydinlik kiritadi. Dilimga kelganlarini men aytib beraman. Kasallik qatidan nimaligini aytib beraman de. Doktorlar umuman yig'ishtirib tashlaydi men kelgan odam. Doktorlik ishi bo'lmaydi. Bu eskicha bo'ladi de, eskicha bilan davolanib tuzalib ketishveradi. Xolida ayadagi g'ayritabiiy xususiyat rostdan ham karomatmi? O'zi dinimizda fol va folbinlik, uning ko'pchilikda uchramaydigan xususiyatlari haqida nimalar deyilgan? Shu savollar bilan O'zbekiston Respublikasi musulmonlar idorasi vakili Shayx Abdulaziz Mansur hazratlariga murojaat ettik. Fol degan ma'no bu ilmi g'ayibdan xabar berish, ya'ni o'zi ko'rmagan, ko'rinmay turgan yo o'tmishdan yo hozirgi zamonda bo'lib turgan hodisadan yoki kelajakdan ilmiy asossiz xabar berishni otini folbinlik deyiladi. Xolida ayaning so'zlariga qaraganda, so'nggi vaqtlarda uning huzuriga ishi yurishmagan, surunkali omadsizliklarga uchragan insonlar ko'p kelishar ekan. Xotinlari yo ayollar kelishadi. Men choyga, suvga o'qib beraman, shu bilan yo'llari ochilib ketishadi. Kelgus hayotni bilmoqchi bo'lsangiz, men tasvirda aytib beraman. Mana hech ham keringlar, qo'yinglar, zayani qiyam bermayman, o'zini g'uz topib kelishadi. Nasıl olabilir? Ben kimdir etse gereydi, ben tızalıp gittim, sen hem bargın dur. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem özlerinin hadis-i şerifleri de falbinli sözünü tasdik etmeyler, kimi ki onu tasdikler, rast deyip etiqat kılsa, İslam diniden çıkıp kaladı degen hadisleri var. Respublika prokuraturasi bo'lim katta prokurori Umid Muhammedov folbinlik faoliyati haqida so'z ketar ekan. So'nggi paytlarda ulardan jabrlanganlar soni ortib borayotganligini, asosan firibgarlik yo'li bilan insonlarning mol-mulkiga ko'z olaytirayotganligini ta'kidlaydi. Shuningdek, bu faoliyat bilan shug'ullanuvchilarni Jinoyat kodeksining 3-chi, ya'ni iqtisodiy sohalardagi jinoyatlar bo'limidan o'rin olgan 168-moddada ko'zda tutilgan jazolar kutishini e'tirof etdi. Mazkur 168-modda 3-ta qismdan iborat bo'lib, ya'ni firibgarlik bu o'zgani mol-mulkini aldash yoki ishonchni suiiste'mol qilish yo'li bilan bevosita mulki yoki mazkur mulkka bo'lgan huquqini, demak, qo'lga kiritish tushuniladi. Mazkur ijtimoiy xavfli qilmish, demak, ko'p miqdorgacha bo'lgan miqdorda sodir etiladigan bo'lsa, shunday jazo belgilanganki, ya'ni eng kam olish haqqining 100 barobarigacha miqdorda jarima yoki 2 yilgacha axloq tuzatishlari yoxud 5 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish bilan jazolanadi. Insonning soddaligidan, kelajakka bo'lgan qanaqadir bir odam o'zi kutgan natijasiga nisbatan bo'lgan ishonchini suiiste'mol qiladi. Shu folbinlik ham bundoq qarasa, shu nima deydi, firibgarlikning bir turi hisoblanadi. Inson bolasi doimo farovon hayot kechirishni, baxti bekam va to'kis yashashni, shuningdek, unga hammadan barvaqt erishishni istaydi. Biroq
Yaxshi va'dalar va baxtiyorlikni kafolatlovchi bashoratlar qanchalik yoqimli bo'lmasin, inson o'z oldiga qo'ygan maqsadlariga faqat aql va chinakam mehnat bilan erishgani hayotda ko'p bora isbotlangan. Elyor Guruglyev, Nikolay Borisov, Nigoh uchun. Muammoni ko'ra olish uning yechimini hal etishdan ko'ra ancha mushkul deyishadi. Shunday ekan, barchamiz yon atrofimizga teranroq nigoh bilan nazar tashlaylik. Daxldorlik hissi hech birimizni tark etmasin. Kelasi ko'rsatuvdagi uchrashguncha xayr omon bo'ling. Unutmang, biz doimo odamlar orasidamiz.